Menga KitKat olib qo'ydingizmi? Birinchi yevoqing. Shokolad qo'yingiz ko'rsatuv oxirida. Hozir endi yaxshi bo'lib qoldingizmi? Ha, bulbulim tuzalib qoldi. Xo'p, Said, Umar, ota-onangiz sizlarni qayerdan olishgan? Didomda. Didomda? Didomda emas, radomdan, jinnimisan? Chaqaloqlar qayerdan tug'iladi? Yetkin mashina menga. Kamin unadnani kaminamaninay. Shunaqa ishlar yoqdi menga. Shu bormi sizda? Bu qaysi tilda? Shular bu Xitoy tilidami? Xitoy tilida emas. Ha. O'zbekcha tilida. Qayerda eshitdingiz bu shularni? Samarqand darvozada. Samarqand darvozada? Ha? Bitta o'zim bordim. Nima qildingiz bitta o'zingiz u yerda? Odam borib Tursun aka bilan batutda mazza qilib sakrabdi. Kech-kecha. Keyin ketdi. Allanmadi. Aldadi sizni? Nima deb aldadi? Samarqand darvozaga bordim. Odamlar juda qattiq mashhur. Odam yig'labdi, juda qattiq mashhur. Nimaga adingiz yig'labdilar? Qo'ng chiqib ketganidan mavatimda. Peshonangizga nima qildi? Krovatimni yiqilib tushdi dedim-ku. Krovatingizdan qanday qilib yiqilib tushdingiz? Bunda orqaga o'taman deb, bunda ilinib qoldim, bitta yiqilib tushdim. Keyin yorilib ketdim aytdim. Oyog'im bilan, tirnog'im bilan ilinib qoldim, yiqilib tushdim. Keyin tikishdi doktorlar, borganimda doktorga. Doktorga ham bordingizmi? Qanday qilib tikishdi? Mana nina tiqib tikishdi, keyin ko'zimni yopib qo'ydi. Nima bilan yopib qo'ydi ko'zingizni? Yirtiq narsa bo'ladi-ku, qog'oz. Manga qo'ydi ko'zimga. Keyin nina tiqdi. Og'rimadimi? Og'ridi, rosa yig'ladim. Rosa yig'ladim. Qanday qilib yig'ladingiz? O'xshatib beringchi. O'zimmi? Ha. Deb yig'ladim, rosa shunaqa yig'ladim. Tilla baliq tutib olsangiz nima qilasiz? Yeyman. Nimaga? Sinjam. Ye, tilla baliq meni yema, tila tilagingni desa nima qilasiz? Yeyman. Baribir? Baliqqa rahmingiz kelmaydimi? Odamlar yeydi baliqni. Mustafa, odamlar nega mehmonga boradi? Chunki mehmonga chaqiradilar. Nimaga mehmonga chaqirishadi? Bolam banan yesin deb. Daraxt qurib qolsa nima qilish kerak? Buzish kerak. Qanday qilib buzasiz daraxt? Bunda o'ziga o'zi bittadan bittadan buzadi. Daraxtdan nima yasasa bo'ladi? Olma, banan, sir. Yasasa bo'ladi? Yasasa bo'ladi. O'yinchoqlar yasasa bo'ladi. Qoyil, barakalla. Uyingizda kimlar yashaydi? Uyimda Alisher dada, buvijon, onajon, papajon. Papajon uyimda yashamaydi-ku, ko'chada yashaydi. Lacetti hay. Loqshonda papajon Lacetti haydab yuribdi, Cobaltni garajga olib kirib qo'yibdi. Endi Lacetti haydab yuribdi. Papajon Lacettining ichida yashayaptilarmi? Ha. Ibrohim, kimni yaxshi ko'rasiz? Oyim bilasiz. Nega? O'zi yosh qo'yim qon bosimi yo'q qo'ygan o'shanga. Eng shirin ovqat qayerda bo'ladi? Choyxonada. Eng shirin ovqat qayerda bo'ladi? Shirin ovqat qozonda. Qanday qilib turgan haykal? Ko'rsatib bering. Mana shu haykal. Sizga qarab mehribon o'qalaysan desa nima qilasiz? Achamaykim deyman. Qayerda haykal ko'rgansiz? Uni haykalda. U qanaqa turgan? Ko'rsatib beringchi, qanaqa turgan u? Bittasi o'tib, bittasi turib. Pistolet bilan. Mana shu pistolet bilan turgan sizga Ibrohim menga ovqat ber desa nima qilasiz? Qayerda haykal ko'rgansiz? Men aytaman. Men aytaman. Parkdan ko'rganmiz haykal. Qanaqa qilib turgan edi haykal? Mamka Bunday turgan. Boshimda shlyapa, qo'limda planshet, cherdaman gitara, muzikman derski, kiyimlarim brend, qilich turishlar, yashashim Toshkent, cho'tki yurishlar. Cherdaman gitara, qo'shig'im Shamsun, kimgadir yoqmasa, voy uzr pardon, hid barat emas-ku. Зато живой. So'zlariyam oddiy, stil bilan loy. Dan-dan-dan. Qoyil, bu kimni qo'shig'i? O'ktam aka mendan o'rganib olganlar-da, onajonlariga aytganlar. Ko'rganmisiz? Yo'q. Adajon, o'tgan safar men ertalab azonda tursam, masalan, kiyintiraman-da osh qolib ketadi. Lekin men uyg'otganda adajonimdan keyin men uxlab qolmanda adam o'zi ketib qoldi. Mikrofonini olsin. Oshdan quruq qolibsiz-da. Nimaga uxlab qoldingiz? Oshga borardingiz, mazza qilib osh yeb kelardingiz ertalab. Koronavirus hamma yo virus. Kecha ham adam virus bo'lgan. Maska taqib yuribdi uyda endi. Mana ertalab uyg'onganingizda uyda hech kim bo'lmasa nima qilasizlar? Men bilmaydim endi men. Mana o'chirdim. Men mazza qilib ovqat yeb kompyuter ko'rib o'tardim. Yo'q, ovqatni oyim pisinib ketgan bo'lmas edi. Oyijonim har doim sosardilar. Umar bilasanmi? Anu meni Rushana benchi hech nima bilmaydi, kompyuterdan qarab yetadi senga. Rushana ben hech nima bilmaydi. Navro'z bayramida odamlar nima qilishadi? Archa satishadi. Oy, nima? Shamolladimi? Sal-pal. Ha, mana nima? Ko'lmak nima? Ko'lmak. Ko'lmak nima? Ha, kamalak. Tuflini teskari kiyib olsa nima bo'ladi? Kuchi tishlab oladi. Nimaga? O'zi. Teskari kiyib olsa? Ye tavba. Ana ular nima? Ular shu kartochkalar shu korobkaning ichida bo'ladi. Ha, oching. Yo'q. Ko'raylik. Aziza Isfandiyor, tilla baliq tutib olsangiz nima qilasiz? Siz aytdingiz. Siz aytdingiz, aytdingiz Pepsi'da. Pepsi'da bu iltimos mayday. Iltimos. Siz ko'p aytdingiz. Ay, iltimos. Mayli. Ana bu nima dedingiz? Oyim olib berdilar. Necha pul ekan? 3000. Shahzoda, kimni yaxshi ko'rasiz? A? Kimni yaxshi ko'rasiz? Oyimni va bujanimni. Nega? O'zi ular mehribon. Mehribon nima degani? A? Nima degani mehribon? Hayron bo'lib qolishni bilasizmi? Ko'rsatib beringchi. Endi jahlingiz chiqayotganini ko'rsatib bering. Endi xursand bo'lganingizni ko'rsatib bering. Shunday bo'lsin. Hayron bo'lib qolishni bilasizlar, a? Bitta ko'rsatib bering. Tilla baliq tutib olsangiz nima qilasiz? A? Tilla baliq tutib olsangiz nima qilasiz? O'ynayman, hech bir yeyman. Tilla baliqni ye. Ha? Men mikrofonmi? Ha, tegmang bu. Zarisi jo'murumi, anari narina, zarisi jo'mur. Nechilik. Aytavering, to'xtab qolyapman. Zarisi jo'murumi, anari narina, zarisi go'murumi, anari papana nechilik. Bag'ihaba. Bu tugadi. Bo'ldimi? Bilaydi, bolaydi, bizni ulug' ishlarga baxt imoqcha cholaydi. Qoyil baraka. Dadam kechikanda anaqa yodlab kelgan bitta. Anaqa nima edi? Qo'shiq yodlab kelgan. Dadam kechikanda oyim kechikanda. Qo'shiq aytib berasizmi, Abdulboriy? Aytyapman. Aytyapsizmi? Ha. Yo'q, boshqasini aytgan. Do'stim, havolanib ketma o'zingdan. Tog'larning boshini Xo'p, Aman. Ko'chada nima qilish mumkin emas? Kinder syurpriz olish mumkin emas. Nimaga? Ko'chada ilon pis qilib chiqadi ekan. Bolalarni ko'tani tishlab oladi. Kinder syurpriz yesa-ya? Ha, bitta bola kinder syurpriz yebdi-da. Ichi qutini ichidan pis qilib ilon chiqibdi keyin qutini yeb qo'yibdi. Non yopgansan, non yop. Non yopgani etgansan. Aytaman yana. O'zing aytgan non yopganda, non yopganda. Suti kulcha güzeli. Mening oyim non yopganda güzeldi. Oh, mening oyim. Peshonasi sho'r nima degani? Sho'rva. Не знаю, sho'rvami, dumbami. Dumba nima degani? Usnaqa tovuq, dumbasi ham bor uni. Peshonasi sho'r, u nima edi? Peshonasi nima edi? Salonli bo'lgan.